Assalomu alaykum, bugun Agro kanal obunachilari. Mana hozir issiqxonamizdagi tayyor bo'lgan ko'chatlar haqida ma'lumotlar berib borish davom etamiz. Esingizda bo'lsa, 1 million ta ko'chat tayyorlashni maqsad qilganmiz. Inshaalloh o'sha ko'chatlarimiz uje tayyor bo'lyapti. Uje zakazlar ham olamiz. Uje mana avgust oyiga uje zakazlarimiz yetarli. Uje zakazlar olmaymiz avgust oyiga. Kimda-kim buyurtma bermoqchi bo'lsa, uje sentabr oyiga yetkazib berishni va'da qilganmiz. Uje uspet qila olmay qolganmiz. Har kuni 12'de 13'telab işçi yordamchilar ishlashyapti. Lekin shundan ham uspet qilib bera olmaymiz. Hozir mana mash ko'rib turgan ko'chatlarimizdan uje buyurtmachilari bor, uje zakaz qilib qo'yilgan, uje bularga tayyorlab yetkazib berishga harakat qilganmiz. Mash ko'chatlar bilan pashti to'lib qoldi. Xudo xolasa shu oddiq kunigacha mana shu polni ko'chatlar, qurilgan ko'chatlar bilan to'ldiramiz. Daryoda ham bitta 20 sotuvli issiqxonamiz bor. O'shanlarni ham bir gaplashyapmiz. Esicha o'shatlarni ham arendaga olib, ko'chatlar bilan polni o'shatlarni ham to'ldirib qo'ymoqchimiz. Xabaringizlar bor, biz mana shunaqa kasetalarga, xolisa stakanlarga buyurtmachi qanaqa uslubda tayyorlab berish so'rasa, shunaqa uslubda tayyorlab beramiz. Hozir mana hozir ko'rib turgan ko'chatinglar esingizda bo'lsa bir ko'rsatuvdim. Mana shunaqa stakanlarga tayyorlab beryotdik. Hozir ko'chatimizni ko'rishingizlar mumkin. Uzaklari ham baquvvat, barglari ham mana tiniq, orqalaridan tomirlari chiqqan, o'sha zo'r holatda. Xudo xolasa, inshaalloh ko'chatlarimizga javob beramiz. Sog'lom, yaxshi ko'chatlar inshaalloh. Kimda-kim agar buyurtma bermoqchi bo'lsa, o'sha o'zimizdan agronomimiz Otabek akaga murojaat qilsanglar, xudo xolasa zakaz qabul qilamiz. Buyurtmalar faqat bu oyga emas, o'sha bu oyga ulgurolmay qolamiz. Xabaringizlar bor, ochiq maydonlarda ham 50 sotuv ochiq maydonga ham qulpina ekishni niyat qilganmiz, xudo xolasa. Yaqinda o'sha texnikalar kelib, ariqlar olib tayyorlab berib ketibdi. Xudo xolasa u yerda ham bir video qilib ko'rsatamiz. Balaganda qilib hosil uchun qulpina, koreyski qulpinalar ekishni maqsad qilganmiz, xudo xolasa. Xo'p, kimga ko'chatlar kerak bo'lsa, aloqaga chiquringlar. Ko'chatlarimiz xudo xolasa ishonchli, yaxshi, sog'lom ko'chatlar inshaalloh.